Mallarimizni 1 million so'mga beramiz. 700-800 ming so'm plandan chegirma etdik. 80 yashar, 90 yashar mamalarimiz, atalarimiz ham kelib turib bemalol nasiya olsa bo'ladi. Rossiyadan ko'p odam telefon etib turibdi. Bizada plastik yo'q deganlar uchun ham 4 million, 5 milliongacha bir pasport bilan ham bitirib beraveramiz. Bizada aytgan ko'p odam soch qizadi-ku. Soch bor, yonboshida кожа si ham bor. Enine 3, uzunligina 4 metr. Narxlari 1 million 200, eng kami 1 million so'm sotilgan, 600 ming so'mga beraveramiz shuvalini. Yek savutniki, saçak, кожа si bor, sifatan zo'r. Narxlari 2 million 400, eng kami 2 million so'm sotilgan. Oylik to'lov 166 ming so'mdan tushadi, xudo xohlasa. 3 joy olaman desanglar, 16 ham qaytib 150 dan 450 dan to'lab o'tiraverasizlar. 1 million 200 ming so'm, oylik to'lov 100 ming so'mdan buni ham qarzga berib beramiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, gilamlar 300ni Gullan yo'ldagi filialiga keldik. Xudo xohlasa, bu yerdagi chegirmalarni bir qator tanishtirib o'tamiz. Videoni boshlamasdan oldin bir like bosib beringlar. Minus 50% dan 70-80 foizgacha qolgan chegirma ko'pmiz. Zavod baho, zavod baho dedi-ku. Zavod bahodan ham arzonroq etib beramiz. И undan tashqari 1 yoshdan 100 yoshgacha bo'lgan xaridorlarimiz bemalol xarid etsa bo'ladi. Uning deb turgan sababi bola puli, pensioner, aliment puli, любой odam kelib turib do'konimizda 1 oydan 12 gacha рассрочка o'z narxini g'oli olib biladi. Kelinglar, bir qator tanishtirib o'tamiz. Videoni boshlamasdan bir like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Pullari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Enine 3, uzunligini 6 metr bo'lgan saçaklı gilam, kvadrat 18 kvadrat. Sifatlari zo'r. Eski narxlari bu vazanimizni 140, 150, 130 eng kami sotganmiz. Bu g'ollarimizni xudo xohlasa hozirgi kunda 80 ming so'mga tushirdik har bir kvadratini. 18 kvadrat 80 ming so'mga hisoblasak, bir katta gilam 1 million 440 ming so'm pul bo'ladi. Do'konimizga kelasizlar, oldindan pul oladigan bo'lsa pulingizni haq qilamiz. Yo'q ekan, hozircha pulim yo'q, bola pul olaman deydigan klientlarimiz uchun ham hozirgi kunda endi bola puldan berib boshladik. Kelasizlar, bemalol bola pulni olaverasizlar. Keyin bizada kredit yo'q, bankka aralashmaydi. Ko'p odam 80 yoshida bo'lishi mumkin, 90 yoshida bo'lishi mumkin, kreditchilar, bankachilar bermaydi. 80 yashar, 90 yashar mamalarimiz, atalarimiz ham kelib turib bemalol nasiya olsa bo'ladi. Qaranglar, 12 oyga bo'lsak 120 ming so'mdan to'laysizlar. Bu gilamni xudo xohlasa uylaringizga olib borib do'shab, har oy 120 dan o'zlaringizga qilib ketib o'tirib o'tiraverasizlar. Rossiyadan ko'p odam telefon etib turibdi. Bizada plastik yo'q deganlar uchun ham 4 million, 5 milliongacha bir pasport bilan ham bitirib beraveramiz. Bizada aytganimizdek halol nasiya, bankka aralashmaydi. O'zlarimiz bilan kelishasiz, o'zlarimiz ishingizni bitirib beramiz. Enine 3, uzunligina 5 metr bo'lgan gilam. Narxi 1 million 800, 1 million 700 ming so'm sotilgan. Bu g'ollarimizni 1 million so'mga beramiz. 700-800 ming so'm plandan chegirma etdik. Undan tashqari qarz ham olib ketsanglar bo'laveradi. Oldindan pulim yo'q desanglar, hafta, 10 kun, 1 oy turib ham beraveramiz. Xohlasangiz 12 oy turib beramiz. Oylik to'lovlarni keladigan bo'lsak 60-70 ming so'm. Любой xo'jalik to'lab biladi, xudo xohlasa. Yay. Qaranglar, bunda arzon g'olimiz bor. Ko'p odam sochakina qizadi-ku. Sochaki bor, yonboshida кожа si ham bor. Enine 3, uzunligina 4 metr. Narxlari 1 million 200, eng kami 1 million so'm sotilgan, 600 ming so'mga beraveramiz shuvalini. Buni olish sharti: video like bosasiz, kommentariya o'zingiz fikrlaringizni yozib qoldirasiz. Bunam pulim yo'q desanglar, oylik to'lov 100 ming so'mdan 6 oyga beraveramiz. Yo'q ekan, 4 xonam olaman desanglar, 12 oy ham chiqarib beraman, 50 ming so'mdan to'laysizlar. Pasport plastik bo'lsa bo'ldi, boshqa hech qanday qo'shimcha dokument so'ralmaydi. Undan tashqari 600 ming so'mga biza bilan shabbotlashdingiz, 600 ming so'm o'zimda qoladi, xudo xohlasa. Yay. Qalınki qalın. Yine vorslari, yek savutniki, saçak, кожа si bor, sifatan zo'r. Narxlari 2 million 400, eng kami 2 million so'm sotilgan. Bahosini sotilib turgan bahodan yana ham chegirma etib 1 million 800 ming so'mga beramiz. Oldindan to'lovsiz 12 oyga qarzga beramiz. 150 ming so'mdan to'lab shu gilamni ham olib ketsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Sifatlari zo'r, eng premium качество dagi gilamlar. Imunda 3 metre 4,5 metr bo'lgan gilam. Bu zilli degan g'oli. Bundan ham sochaki bor, кожа si bor, yana qalınligi. Buni narxlari 2 million 700, 2,5 million so'm sotganmiz. 2 million so'mga bera beramiz. Kelasizlar, xudo xohlasa video like bosasiz, kommentariya o'zingiz fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Xudo xohlasa gilamlar 300 dan keldim desanglar 2 million so'mga beramiz. 12 oyga bo'lib ham bersak bo'ladi. Oylik to'lov 166 ming so'mdan tushadi, xudo xohlasa. 3 joy olaman desanglar 16sini ham qaytib 150 dan 450 dan to'lab o'tiraverasizlar. Yay. Undan tashqari серый цвет so'raganlar uchun серый цвет dagi gilamlarimizdan ham bor. Narxlari 2 million so'm, 1,5 million so'm beramiz. Do'konimizga kelsanglar 300 ming so'm yana ham xayr ko'rani bar, 1 million 200 ming so'm bera beramiz. Oylik to'lovini kelsak 100 ming so'mdan to'lab turib bu gilamlarimizdan olib ketsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Yana 3 uzunligina 4 metrlik gilam 2 million 400 2 million so'm sotilingan aksiyada 1 million 200 ming so'm, oylik to'lov 100 ming so'mdan buni ham qarza berib beramiz. Ферзаказ mavi цвет i yo'qmi deganlar uchun mavi цвет lar. Eni 3 uzunligina 4 metr 2 million 400 2 million so'm sotganmiz. Aksiyada 1 million 200 ming so'm. Oylik to'lov 100 ming so'mdan to'lab yuraverasizlar. Undan tashqari shu yerda ko'rib turgan g'ollaringizni bizada без парка ketkalar bor. 1 li, 2 li, 4 5, 4 6, 4 7. Agar mabodo uylaringizni o'lchab kelsanglar, shularına to'g'ri kelsa 50% chegirma etamiz. Undan tashqari pullaringiz bo'lmasa nasiya ham beraveramiz. Xudo xohlasa bir qator ko'rsatib o't. Like bas yaddan chiqmasin, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa Gilamlar 300 Gullar yo'ldagi filialindamiz. Bemalol kelaverasizlar. Kelgandan keyin.